Viloyat hokimligining navbatdagi video selektor tarzida apparat yig'ilishida bir qator masalalar ko'rib chiqildi. Ulardan biri 2021 yil yakuniga qadar paxta to'qimachilik klasteri tomonidan sohaga investitsiyalarni jalb etish, ishlab chiqarish quvvatlarini ishga tushirish va yangi ish o'rinlari yaratish bo'yicha loyihalarni amalga oshirishga bag'ishlangan. Bugungi kunda viloyatda 9 ta paxta to'qimachilik klasteri mavjud bo'lib, joriy yilda 244 ming tonna paxta xom ashyosi yetishtirilib, viloyatda o'rtacha hosildorlik gektariga 32,4 sentner tashkil etdi. Viloyat hokimi o'z majburiyatlarini bajarmayotgan korxonalar faoliyatini tanqid qildi. Jumladan, viloyatdagi 75 ming gektardan ortiq paxta maydonlarida agrotexnik tadbirlarni o'tkazish uchun me'yorlarga ko'ra 8200 dona qishloq xo'jaligi texnikasi zarur bo'lsa, klaster korxonalarida ularning miqdori 26,6%ni tashkil etadi. 2021 yilda mazkur klasterlar tomonidan 359 dona zamonaviy texnika va agregatlar xarid qilinishi rejalashtirilgan. Bo'lsa, amalda bugungi kungacha 127 donasi xarid qilingan. Misol uchun Narpaydagi Maroqand sifat rejadagi 20 ta o'rniga 10 dona. Pazdarg'omdagi Samarqand Kamalak Invest 81 ta o'rniga 24 ta. Oqdaryodagi Afrosiyob Jeans Textil rejadagi 49 ta o'rniga 12 ta. Zamonaviy texnika va agregatlar sotib olgan. 2020-2021 yillarida klasterlar tomonidan jami 42 ta loyihalar shakllantirilgan bo'lsa-da, bugungi kunga qadar umumiy qiymati 1 trillion 204 milliard so'm bo'lgan 25 ta loyiha ishga tushirilgan. Qiymati 165 milliard so'mlik 17 ta loyihalar amalga oshirilishi kechiktirilmoqda. Klaster korxonalari tomonidan 2021 yilda 5000 gektar maydonda suvni tejovchi texnologiyalarni joriy etish rejalashtirilgan bo'lsa, bugungi kungacha ularning 72,5% amalga oshirilgan. Viloyat hokimi paxta to'qimachilik korxonalari rahbarlariga klasterlar bo'yicha o'z majburiyatlarini bajarish, mas'ul tashkilotlarga esa ularga har tomonlama ko'mak berish bo'yicha topshiriqlarni berdi. Shuningdek, yig'ilishda viloyat qishloq xo'jaligi boshqarmasida ijro intizomi va ish yuritish holati to'g'risidagi masala ham muhokama qilindi. Viloyat hokimligi ishchi guruhi tomonidan boshqarma faoliyati o'rganilganda mazkur sohada qator xato va kamchiliklarga yo'l qo'yilganligi aniqlangan. Boshqarmaga kelib tushgan 3,5 mingga yaqin hujjatning atigi 20% ijrosi o'z vaqtida ta'minlangan. Qanaqa o'zgarish bo'ladi bu turishda? Bir oydan keyin muhlatdan keyin qaytadan tekshirib o'tkazamiz. Bugun hamma podrobni ma'lumot bo'yicha muhokama qilasanlar. Bugun viloyat boshqarmasining boshlig'i hayfsan e'lon qilinadi. Ahvol juda yomon. Juda ham yomon. Tanish bilan bilish bilan ishga olinmaydi. Hammasi argosda tanlovga dokument topshiradi. Faqat tanlov asosida ishga oladi. Hamma bilib olsin. Bo'ldi endi faqat qarindoshingni yo tanishingni qarindoshiniga ko'zing ko'rinadigan davr o'tdi. Davlatimiz rahbarining 2019 yil 3 oktyabrdagi qaroriga muvofiq 2021 yil 1 yanvardan boshlab davlat xizmatchilarini ishga qabul qilish ochiq tanlov shaklida amalga oshirilishi belgilangan. Ammo ma'lum bo'lishicha qishloq xo'jaligi boshqarmasiga 32 nafar xodim tanlovsiz ishga qabul qilingan. Yig'ilish yakunida muhokama qilingan masalalar bo'yicha aniq muddatlar bilan tegishli ko'rsatmalar berildi va ijrosi viloyat hokimligi tomonidan nazoratga olindi.